Bahodir Adhamov degan birodarimiz. Namozda attahiyyat o'qilganda qayerida ko'rsatkich barmoq ko'tariladi va bu sunnatmi debdilar? Namozda attahiyyat o'qilganda attahiyyatu lillahi was-salawatu wat-tayyiba assalomu alayka ayyuhan nabiy va rahmatullohi va barakatuh assalomu alayna va ala ibadillahi solihin ashhadu an la ilaha deb ko'tariladi. Ashhadu an la ilaha. Mana qo'l ikkita qo'l yumuq turadi, mana ikkita qo'l bir-biriga halqa bo'ladi. Bu qo'l ko'tariladi. Ashhadu an la ilaha deb ko'tariladi, illallohda tushiriladi. Tushundingizmi? Ashhadu an la ilaha illallohda tushiriladi. Buning turuqlari, ko'rinishlari turli xil. Shu ma'qulimiz, men sana shunga amal qilaman. Bu sunnat amal. Buni harom degan fiqh qaydoniyda yoki ba'zilar maktubotdan dalil keltirishlari, bularning hammasi ummatning ko'pchiligi aytgan gap emas. Hanafilarning o'zida Zohir rivoya degan kitob bor. Imom Muhammadning o'zlarini Zohir rivoyada keltirgan matnlari bor. Buni biz qilardik, ustozimiz shayximiz Abu Hanifa qilardi deganlar. Sunnat, buni albatta sunnatligini ta'kidlaydi.